Мамочка bo'lib turib, eng uzoq kutgan posilkam. Birga распаковка qilamiz. Oh, rosa xohladim shuni. Наконец-то qo'lim bo'shaydi. Чехол ham bor ekan. Мешочек. Bismillahirrohmanirrohim. Модный мокка rangida. Erga ryukzak. Right where you belong. Xo'sh, xo'sh, xo'sh. 0 dan 6 oygacha oldi tarafda taqib yurasiz. 6 oydan keyin orqa taqsa bo'ladi. Давайте taqib ko'ramiz. Mana shunaqa мощный пояс da turadigan крепление. Bu belga. Belda yaxshi fiksatsiya bo'lishi uchun ikkita tarafdan tortib qo'yamiz. Вот. Endi oldi tarafi. Вот заклепка si bor bu yerda buning. Bismillahirrohmanirrohim. Bola mana shu yerga qo'yiladi. Fiksatsiyasi bor ekan, ya'ni kenguru mana bu yerdan tushib ketmasligi uchun. Orqasidan yana bitta fiksatsiya bor ekan. Mana. Bu yerda yana bitta mana. Всё. Bu endi hech qayerga tushib ketmaydi. Oyoqlari bu yerdan chiqib turadi. Nimaga bu 0 plus? Chunki oyoqlari такой M-образный bo'ladi. Bu yerdan mundoq oyoq, попочка si pastga mundoq tushib turadi, правильный bo'lib va unga вес tushmaydi, ya'ni попочка siga вес tushmaydi. Boshini ushlab turish uchun mana bunisi ko'tariladi. Mundoq ko'tariladi, shunda boshi ham fiksatsiya bo'ladi. Mana bu yerda bor заклепка, mana shunga bundoq ulanib qoladi, bu tushib ketmaydi shunda. Kenguruni правильный si bu agarda siz labingiz bilan bolani peshonasini o'pib olsangiz, to'g'ri hisoblanadi. И вот bo'ladida. Правильно все. Bu yerda bunaqa кармашка si bor. Liza bunaqa quchoqlab turish uchun. O'shaning uchun with hug de. И все, ikkita qo'lingiz bo'sh bo'ladi. Bolangiz bag'ringizda bo'ladi. Все шикарно. Bo'ldi endi. Endi съёмка larga ham chiqib ketaveraman. Zara, shunaqa zamonda yashab dunyoga farzand keltirganimdan juda ham xursandman, chunki ona uchun hamma удобство lar bor hozir.